Sovg'amiz. Rahmat. Ikkalangga ham savol bor. Nima ko'tariladi-yu tushmaydi? What? Faqat oylik emas. So'z. So'z, men kattadan. Siz gapiravering, hurmat qilaysiz. Nima ko'tariladi, tushmaydi? Kayfiyat Topolmadinglar, a? ko'tariladi. Kayfiyat tushishi ham mumkin. Mana o'sha bu savoldan keyin kayfiyatdan tushib ketdi, sezdinglarmi? Hurmatimiz ham tushib qolishi mumkin. 2 hours later. Lekin sizni yoshingiz tushmaydi. Ha, yosh. Sizni yoshingiz ko'tariladi, tushmaydi. Aytdi bu. Men sizga aytdim bu. Yaqinlashyaptim. Mayli, siz osonrog'idan. Qaysi filni fartmi bo'lmaydi? Men aytay. Ayting. Shamatay fil. Va menga sovg'a bering. Sizga sovg'a yo'q lekin. Siz o'zimizdan sovg'a. Menikini yarmini olasiz. Pepsi Vodiyda kanaliga obuna bo'linglar. E, Abdurahmon qiziq ham shuning ichida sherik bo'lamiz. Hammanglarga mustahkam sog'liq tilab qolamiz. Hazmi taom deydi. Kattalarimiz shunaqadirda, Pepsi ichinglar, taomni hazm qilinglar. Hammanglarga tavsiya qilib qolamiz. Sog' bo'linglar.